İ biz dokument kesiyem böyle adamı. Dokumentlerim geyim yordam klişer eken. Yotak joy tekin beradı, avtobus olup borup olup keladı işxonaga. Albatta tekin registratsiyalaringizni ham qilib beradı. 8 25 42 yosh 44 24. Qancha oylik chiqdi sizlarga? 75 bin çıkadı. 75 bin çıkadı. 75 bin çıkadı. El xatar. 70-75 bin çıkadı. Avans her hafta cuma günü veriladi. Eğer menga 3 bin gerek olsa 3 bin zaman beradi. İçkarıda iş ağır emas. Ayollar işlese hem bo'ladi. Opa singillarimiz ham telefon qilib, agar iş yoksa kelaverasizlar. Rus tilini bilmaydiganlar ko'pda. Opa singillarimiz va aka-ukalarimiz kelsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Hurmatli Moskvada yurgan yurtdoshlarimiz, nafaqat Moskvada, butun Rossiya bo'ylab, agarda sizga arzon va ishonchli avia biletlar kerak bo'lsa, O'zbekim 24 avia kassasiga ekraningizdagi raqamlar orqali murojaat qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan avia biletlarini olishingiz mumkin. Assalomu alaykum qorako'zlarim. Pod Moskvada ish bor do'stlar. Kecha Petyoshka magazinda ish chiqargandik. Ko'pchilik yozibdi, Petyoshka magazinning oyligi kam deb. Bu ishni oyligi ko'p. Yotoq joyi tekin beradi, avtobus olib borib olib keladi ishxonaga. Albatta tekin registratsiyalaringizni ham qilib beradi, lekin registratsiyani pulini oylikdan qaytaradi. Juda ham ko'p udobstvolari bor ekan. Hozir mana mana bitta akalarimiz chiqqan, qanday ishlayapti, qanchadan beri ishlayapti, kim qayerdan, hammasini so'rab informatsiya beramiz. Nima ish haqidagiligini bilib olasizlar. Ekranga raqam qo'yib ketamiz. Telefon qilib turib, ish yo'qsa kelib ishlayverasizlar. I biz dokument kelsa ham bo'ladimi? Degan aka-ukalarimizni ham savoliga javob beramiz hozir. Dokumentlarga ham yordam qilishar ekan. Xo'sh, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Qayerdan sizlarga? Men Qarshidanman, Qashqadaryodan. Siz chaga? Men Xorazmdan. Siz? Beruniy. Siz? Andijondan. Siz chaga? Shahrisabzdan. Siz qayerdan? Navoiydan. Siz aka qayerdan? Sirdaryodan. Siz? Andijon. Siz qayerdan? Qarag'andadan. Shahrisabz. Farg'ona. Siz necha yoshdasiz? Men 27 aka. 35. 30. 38. 25. 42 yosh. 44. 24. 24. 40. 47. 23. Akalar ham bu yerda hozir ishlayapsizlar. Qancha oylik chiqdi sizlarga? 75 bin çıkadı. Sizgeçe? 75 bin çıkadı. El xatar bir ay. Ama bu şu biz vakit neşlerse 75 bin çıkadı. Sizgeçe? 70-75 bin çıkadı. Hazır bette 75 bin sile abiyomga işlemeken sile hazır abiyomga ötülü yaptı ha işini. Hazır endi sile abiyom uğrayıp sileyken abiyom hazır kutulu otken oylarız kança böyle yaptı? Şu hareket izge bağlı 75 bar bazıları bundan hem köp kıladı. Hozir endi sizlar boshida bu ishni hozircha men kutyapman 75 ming, ya'ni shunday holatda. Hozir siz 75 ming oldingiz ha qo'lingizga? Ha, 75. Qancha bo'ldi bu yerga kelganingizga? 2 oy. 2 oy? 2 oydan beri ishlayapsiz. Avans berib boriladi deyapti. Qanday avans beriladi? Avans har hafta juma kuni beriladi. Qanchadan beriladi? 2,5 ming so'mdan beriladi. Endi kimgadir, misol uchun 3 ming kerakmi, 4 ming kerakmi beradi. Agar o'z bundaychaga so'raganda 2,5 ming so'm odam boshiga. Eğer menga 3 bin kerak bo'lsa 3 bin so'm ham beradi. Siz hozir 75 bin oldingiz, ha? Siz kelganingiz qancha bo'ldi? Meniki 1,5 oy bo'ldi. 1,5 oy bo'ldi. 1,5 oy bo'ldi. O'tgan oyga men 12 yilligim oldim. Hozir mana bu oyga nasib bo'lsa 70-75 bin mo'ljallab o'tiribman. Tushunarli. Hozir siz brigadirsiz, ha? Chiqib, o'rtaroqqa gapiring. Hurmatli do'stlar, bu kishi brigadirimiz. Ismingiz nima deysiz aka? Shahboz aka. Shahboz aka. Xo'sh, mikrofonni sal yaqinroq qo'yamiz. Shahboz aka, siz tushuntirib o'ting, ish grafiki qanday, nima ish, dokumentga qanday yordam qilinadi, qanaqa dokument bilan kelsa bo'ladi? Ish grafiki 9 dan 9 gacha soat. Perekurlarimiz bor, bir kunda 2 mahal perekur, 1 mahal obed. Perekurlar 15 minutdan bo'ladi, obed mahali 30 minut bo'ladi. Grafik shu, vaqtni kerak bo'lsa, svobodniy grafik vaqtniga shu 2 kun oldin zarina aytib beriladi vaqtnilar. İş tartibi shu, skladda ishlaymiz, ichkarida ish og'ir emas. Ayollar ishlasa ham bo'ladi. Ishlayman deganlar uchun ish. Opa singillarimiz kelsa ham bo'ladi. Bo'ladi albatta. Opa singillarimiz ham telefon qilib, agar ish yo'qsa kelaverasizlar. Bu Yandex Market skladi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu yerda nima ish qilinadi? Gruzchikmi yoki komplekt topshirish nima ish qilinadi? Bu yerda ish qiladi, asnona zakaz yig'adi. Tovar yig'adi. Shu polkalarga, yachekalarga qo'yilgan bo'ladi tovarlar, shu narsalarni yig'iladi. Bu yerda katta og'ir tovarlar bo'lmaydi. Shu mayda juda ro'zg'or mahsulotlari yoki bitta voy shunaqa sredstvalar har xil shu shampun. Rus tilini bilmaydiganlar ko'pda, opa singillarimiz va aka-ukalarimiz kelsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Ha, ishni bilmaydiganlar bor, tezda ishlayolmaydiganlar bor. Tezda hozir shunaqa qilyaptiki, Yandex tezda o'zbek tili, tojik tili qilib, programma qilib, sistemaga o'rnatib qo'ydi. Ha, o'rnatib qo'ydi. O'rgatib qo'ydi. Bilmaganlar bo'lsa, tezda ham o'rgatasiz. Ha, albatta o'rgatamiz. Ha, tushunarli.
Hozir endi bu yoqqa dokument misol uchun dokumenti borlar bor, bu i dokument yo'qlar bor. Qanaqa patent bilan kelsa bo'ladi bu yoqqa ishga? Dokumenti borlari bo'lsa, kelib ishlashi mumkin. Agar Podmoskovskiy patentmi? Podmoskovskiy bu patent bilan. Agar dokumenti bo'lmasa, shu yerda kelsa, o'zimiz qilib beramiz, oyligidan olib qolinadi. Moskovskiy oblast patent bilan kelasizlar do'stlar, bu yoqqa ishlamoqchi bo'lsalaringiz, agar dokument bo'lmasa, o'sha kelsa registratsiyasiga, patentiga ham yordam qilasizlar. Qani, albatta. Hurmatli do'stlar, aka-uka, opa-singillarimiz, Moskovskiy oblast patent bilan kelaversalaringiz ham bo'ladi. Agar dokumentlaringiz bo'lmasa, ekrandagi raqamlarga telefon qilasizlar, tushuntirishadi, qanday dokument qilinadi, qanday yordam qilishadi, o'zlari hamma informatsiyani sizlarga berishadi. Bu yer adresi qanaqa? Selo Sofina, Raminskiy rayon. Raminskiy rayon, Selo Sofina turibmiz. Yandex Market skladi ichida komplektovshik ishchilari kerak bu yoqqa. Bitta-bitta like bosinglar va mana shu videoni podelitsiya qilib jo'ralaringizga ham, oshnalaringizga ham tashab qo'ysalaringiz, ish izlab yurgan juda ham katta foydasi tegadi bizlarga. I kommentariyaga tushib yozib qoldiringlar. Qaysi shahardan, qaysi rayondan qaysi ishlarni chiqarishimizni so'raysizlar. Sizlarning talablaringizga binoan ishlarni chiqarishda davom etamiz. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.